Assalomu alaykum, Universal 95, Шаградикня, Qoraqalpog'iston. Bugun mana ishlanayotgan ishlardan video обзор ozroq. Так. Yoto 454 traktorina ikki korpus полупружинка плуг imiz и yana bir ikki mini traktordan ishlanayotgan плуг imiz MiG 304, Yoto 404 degan traktorlar bor. Bu ikki korpus передплужник dan ishlangan плуг imiz. Bu sal o'zgacha bo'ldi, заказ ina qarab. Xudo xohlasa, bugun tayin краска lab, шлифовка lab bitirib qo'yamiz. И bom. Bu MiG 304 32 ot kuchi traktorga, ana 404 Yoto. Bu 45 ot kuchini. Bu 3 korpus, bu 2 korpus, наоборот. Egalarni заказ larini oyoqlari uzun bo'ldi. Передплужник bu kichkina. Bu yoqdan Lovol 10 04 ga ishlayotgan плуг imiz. Ikki dona Orion traktorga ishlayotgan плуг bor. Birovi zovut oyoq, birovi qo'lbola oyoq. Ikki dona Magnumga ishlayotgan плуг imiz bor. Bir New Holland 60-70 traktordan ishlayotgan плуг imiz. Bu yoqdan ramlarni quyyaptir mana уже полностью. Ram quyish jarayonlari hamma плуг imiz bor. Avvalini uzib-uzib quyiladi, so'ng сплошной quyiladi. Ram buratilib ketmasligi uchun. Mana birda ikki стена. Российский qadimgi угольник 12,5 12,5. Угольник larning hammasi shunday. Bari стена si birda ikki, kami birda ikki. Mana. Undan qalinlar ham bor. Hammasi российский угольник. Полный ramlar. Olti плуг ning rami quyilyapti bu yerda. Sanab o'tganimizdek ishimiz ko'p, Xudoga shukur. Hamma narsasini порядок, порядок, hammasini срок ma срок. Bu esa olti korpus плуг imizning mo'yni. Bu yoqda to'rt korpus плуг imizning mo'yni degirchak choyi bilan birga komplekt bir ikki. Bu yoqda uch korpus плуг imizning mo'yni bu degirchak choyi bilan birga. Bu плуг imizni 17 числа ga chiqarib berishimiz kerak договор bo'yicha. Bunalar Xudo xohlasa bugun bitirib, ertaga egasina topshiramiz. 10 3 martga Magnumga yasalgan плуг imiz bor, topshiramiz. Uni ham Xudo xohlasa 10 martga плуг imiz bor, New Holland 60-70 traktorga uni topshiramiz. Izincha 20 bilan 25 martning o'rtasida Orion traktor bilan yana bir Magnum traktorini topshiradigan 5 korpus, 4 korpus плуг larimiz bor. Undan keyin Buxoroga плуг imiz bor, aytgancha eng o'rtalikda hammasidan burun yasalgan Buxoroga umuman o'zgacha stilda, hali bizlarda undaydan yasamadik desak ham bo'ladi почти. Bu заказной, спецзаказ bo'ladigan bo'ldi bu. Mana shu oyoqning левый правый sini birga bir 1 millimetr o'zgartirmasdan левый правый etib отвал ham qadimgi stilda, o'zining burungi российский hamma biladigan stilda qo'yiladi отвал lari. Передплужник ham o'zining родной quyma передплужник ida bo'ladi. Hamma narsasida o'zgarish bo'lmaydi. Esterning narsalarini qaytadan yaratib yasaymiz. MX 140 traktorga Buxoro Alatqa yasaladi. Undan keyin eng so'nggi заказ imiz где-то плюс-минус 40 kunlarning ichida bitiramiz. Shu заказ larimizning so'ngida, eng oxirida Qoraqalpog'iston Taxtako'pirga, Taxtako'pir, Qoraqalpog'iston Zamilon 1804 traktorina bo'ladi. Sarsenbay og'ang'a eng so'ngindagi плуг imiz. Bu Sarsenbay og'ang плуг i uchurt ishlab boradigan плуг larimizning orasida 6 плуг bo'ladi. Kimda kim заказ beraman deydigan bo'lsa, bahorgi surim uchun telefonda xabarlashib yurgan odamlarimiz ko'p. Iltimos etib qolamiz. Hozirgi данный момент da so'ngida ishlaymiz deb olingan плуг imiz 40 kunlik срок bilan olinib turibdi. Plyusi minusi bilan свет o'chmay qolsa, sovchilik bo'lib tursa, xudo xohlasa, vaqtida успеть etib tursa, eng so'nggi oltinchi плуг imizni 40 kunning ichida ishlab topshiramiz egalarine birma birlikda. Endigi bugundan keyin keladigan плуг imiz 40 kunning aynog'ini olinadi. Iloji boricha harakat etamiz zudlik, tezlik bilan ishlab berishga, surumga vaqtida iloji bo'lganicha harakat etamiz. Обещать etganimiz vaqtlarini kechiktirmaslikka. Shuning uchun bundan keyin kelajak заказ larimizga aytib o'tib ketamiz, 40 kunning aynog'ida olamiz. Telefon etib qo'yganlar ham bor, kelib xabarlashsanglar, xudo xohlasa, kelishib hammasini bu yerda kelishilgan плуг larimizni hammasi olib surdirib beradigan, bari hamma yerga yuklab olib surdirib beramiz. Birma bir videolari bo'ladi hammasi. Mana ikki kichkina mini traktordan boshqa bu egalari o'zi avval bizga плуг sotgan odamlar, ularni surdirib berishimiz shart emas, o'zlari регулировка qilib terib olaveradi. Тем более bir yoqlama плуг da hech qanday qiyinchilik yo'q регулировка sida. Hammaga rahmat, sizlar bilan har doimgidek Inomat Sultonov. Kuzatishni davom eting, layk bosing, поддержка eting, bizlar bilan bo'linglar hamisha bir qadam oldinda bizlar bilan. Texnikalaringiz ham, hamma narsangizga, o'zingizga kerak narsalarni ko'rib borasizlar.